Bolani qaydan olgansiz? Bolani o'zim tuqqanman. O, qanaqa tuqqansiz? O'rgataymi? Ey, bu yoqqa. Keyin o'rgatasiz. Ha. Tavba qildim. Har kimni ham har xil narsa deyaverma. Dadam, mana qo'lingiz nega yo'q? Qayergadir tiqib olganmisiz? Tegirmonga tiqib olganman, yur. Rasm chiyapsizmi? Endi yo'q. Atak cho'tki qiz ekansiz. Uyalmaysanmi, tiranchi? Bu meni fukusim emas, bu dadam fukusi. Dada? Dada. Amaki, siz hamma narsaga otangiz narxini qo'yib yuborar ekansiz, a? Kim aytdi? He, dadam aytdi. Shu nima, do'kondan hech narsa bermadi? Bilmasam. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ha, hozir onang tushadi, bolam. Amaki, bolani o'zingiz tug'ganmisiz? Erkak kishi ham bola tug'adimi? Ha, bilmadim, shuni sizdan so'rayapman-da. G'alatiroqmisan? Nega hamma shunaqa deydi? G'alatimanmi men? Ham yo'qda shu qiynalyapti. Ha? Ha, gapir. Anu, hamma g'alatisan, g'alatisan deydi. Nima, men g'alatiman? Sen g'alati emassan, bolam. Aslida man san tug'ilganingda xursandchiligimni o'ng qo'limga otib, chap qo'limga ushlab olganman, bolam. Chap qo'lingiz yo'q-ku. Yur, shikolat olib beraman.